Tinch yurtga bayramlar yaxshi kayfiyatli kunlar yarashadi. Omon-omon bilan esa har kunimiz bayram. Assalomu alaykum aziz qadrdonlar, tongingiz xayrli bo'lsin. Alo bayramona kayfiyatda yana bir tongni siz bilan birgalikda qarshi olganimizdan baxtiyormiz. Albatta, assalomu alaykum bizni tomosha qilayotgan qadrlilarimizga katta rahmat. Sizga bugun ham nigohlaringiz biz tomonda ekanini chin dildan his qilyapmiz. Chindan ham yurtimizni har bir tongi o'zi bayramdek Rustambek ko'nglimizni xotirjamligi, sog'-salomatlikda uyg'onganimizni o'zi katta bayram emasmi? Aslida har tongni bayram qilib boshlash kerak. Shunda kun davomiga qadar, hafta davomiga qadar, umuman har qanday holatda ham qalbingizda bayram bo'ladi. Ertalabdan Jaloliddin Rumiyni bir chiroyli so'zlarini o'qib qoldim Rustambek. Inson qancha eskirar, unga shuncha eskirar. Yoshimiz ulg'aygani sari aqlimiz kirib boraveradi. Chindan ham shunday va qaysidir ma'noda bizni bu yetgan yoshimiz ham, ya'ni kamolga yetgan yosh, 30 yosh shunday deyiladi. Mana shu yosh ham insonga ko'p narsalarni taqdim etar ekan. Siz albatta, ham his qilasizmi? Albatta, yildan yilga qarashlaringiz o'zgarib borishi bu tabiiy holat deb baholayman. Ayniqsa buni mamlakat miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, 33 yosh bu kamolga yetgan yigit, navqiron yigit yoshi hisoblanadi va bugun aynan yurtimizda turli xil jabhalarda erishilayotgan yutuqlar ham navqiron yoshlarga, kamolga yetgan insonlarga xos desak adashmagan bo'lamiz. To'ppa to'g'ri. Yurtimizni nufuzi nafaqat mana ko'rib turibmiz, O'zbekistonimizdagi insonlar shukuhida seziladi, balki butun dunyoda albatta davlatimizni nufuzini sezishyapti. Oxirgi o'sha yutuqlarimiz ham buni isbotlab qo'ydi. Jahonda o'zbek millatining qanday ekanligi, o'zbek o'g'lonlarini, o'zbek qizlarini mahoratlari, kuchlari, ilmlari qay darajada ziyoda ekanligini isbotlab qo'ydi. Biz bundan albatta mamnun bo'lamiz. Eng muhimi ana shu kunlarga ming shukrona aytib, bugungi tongni ham Omon-omon dasturini har doimgi an'anasiga muvofiq kichik bir bayram sifatida siz aziz muxlislarimizga taqdim etmoqchimiz. Demak, tarona bilan boshlaganimiz har taraflama afzal, to'g'rimi Umidaxon? To'yga, to'y tantanaga ana shunday chiroyli qo'shiqlar, kuylar yarashadi. Biz esa bugun erta tongdan sizga, bizga, hammamizga, yurtdoshlarimizga yaxshi kayfiyat ulashaman degan ijodkorimizdan fursat Omon-omon sahnasiga taklif etsak, ulardan juda ham ko'p yangiliklar bor. Bugun bir emas, bir nechta xonandalarimiz bizga eng chiroyli qo'shiqlarni armog'on etishadi. Albatta, sevimli taronalar ijrochisi, serqirra ijodkor Sherzod Ergashevni Omon-omon sahnasiga taklif etamiz. Qani marhamat. Assalomu alaykum. Kayfiyatli tarona bilan Omon-omon studiyasiga kirib keldilar. Assalomu alaykum Sherzod aka. Xush kelibsiz. Xush keldingizmi? Qani marhamat. Kayfiyatlar yaxshimi? Juda a'lo. Bugun erta uyg'otib qo'ymadikmi sizni? Yo'q, erta tongdan juda kayfiyatlar yaxshi. O'zi Omon-omon dasturiga kelsam, doim kayfiyatim a'lo darajada bo'ladi. Aha, rahmat. Albatta, bu kayfiyat talab etadigan dastur. O'tgan bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat. Nazarimda juda ham ko'p tadbirlarda ishtirok etdingiz. Mustaqillik tantanalari yurtimizni hamma go'shalarida keng nishonlandi. U katta bo'lsin, u kichik bo'lsin, shaharlar bayramlari, qishloqlar bayramlari, ko'chalar bayramlari va respublikamizning katta tantanasi alohida tarzda nishonlandi va yurtdoshlarimizning hammasida a'lo kayfiyat hukm suryapti. To'g'ri. Bayramona shukuh. Hamisha bu ijodkorga ilhom beradi. Albatta. Chunki yurtimizni yuksalib borayotgani, muxlislar bilan diydorlashish, albatta erkin ijod qilayotganimiz bu juda katta faxr, juda katta shukronalik. Ko'nglingizdan nimalar kechdi mana shunaqa bayram arafasida baribir yurtimizdagi o'zgarishlarni sarhisob qilib qalbimizda benihoya o'sha xursandchilik yonlari kechadi. Albatta, juda ko'p tadbirlarda bo'ldik. Haqiqatda yurtdoshlarimizni ko'zidagi quvonch, bu bayramona shukuh ta'sirlar bo'lmaydi albatta. Ayniqsa yoshlarimizni bir yuragidagi shijoat, g'ayratlari, bir bayramona kayfiyat juda a'lo darajada bo'ldi. Albatta, mustaqilligimizni 33 yilligi ko'tarinkilik ulashdi har birimizga. Ko'tarinkilik, albatta mustaqilligimizning 33 yilligi barcha yurtdoshlarimizga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Albatta, o'sha kayfiyatimiz omon-omonda davom ettiryapmiz. Mana shu ilhom beradi deganim bejiz emasdi. Mana shu ilhomlarning natijasi o'laroq keyingi oyda, oktyabr oyida siz konsert dasturini muxlislar e'tiboriga havola etmoqchi ekansiz, to'g'ri eshitdikmi? Albatta, to'ppa to'g'ri. Hammadan birinchi aytaman sizlarga deb ketgandingiz o'tgan safar, yodingizdan chiqibdi mana. Ya, mana shunga keldim-ku. Aytgani keldilar. Aytgani keldik. Xudo xolasa, 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuniga Xalqlar do'stligi san'at saroyida
ilk yakkaxon konsertimiz taqdim qilish arafasida turibmiz. Tayyorgarliklar juda qizg'in darajada, albatta jonli ijroda konsert berish arafasida. To'liq jonli ijroda. Qanday yaxshi. Qanday go'zal tushish kerak albatta, chunki jonli ijroni baribir energiyasi boshqacha. Insonni ko'ngliga yetib boradigan, beradigan zavqi boshqacha. Albatta, ijodimizga 5 yil bo'ldi, mana bu yil 5 yil bo'ldi ijod boshlaganimizga katta sahnaga chiqdik. Endi undan oldin ancha yillar oldin bo'lgan. Katta sahnaga qadam qo'yganimiz 5 yil bo'ldi qizg'in ijodga. Shu ijodimizni nima desa bo'ladi, sarhisobi sifatida bu konsert taqdim namoyish qilish kerak. Qilyapmiz. Keyin ko'pchilik muxlislarimiz juda yaxshi biladi ijodimizda o'sha eronlik mohir sozanda Nag'meh Moradabadi bilan duetimiz boshqacha o'rin tutadi ijodimizda. Hamkorlikni uchrashuvi bo'lar ekanda. Ha, ularga taklif qilganmiz eronlik sozanda. Yana Ozarbayjondan ham. Ozarbayjondan yo'q. Ozarbayjondan yo'q. Yo'q, faqat eronlik o'sha Nag'meh Moradabadi tor cholg'usini mashhur bir ustasi degan bo'ladi. Ijrochisi degan bo'ladi. Tashrif buyuryaptilar. Ular bilan ham jonli ijroda juda ko'plab duetlarimiz. Tor battle bo'lar ekanda sahnada bellashuv, ha? battle emas, duet deylik, do'stona ijodiy hamkorlik. Ijodiy hamkorlik, do'stona. Bundan tashqari umuman ayol xonandalar bilan ham duetlar bormi? Hozircha reja qilib turibmiz, lekin kimlar bo'lishi mumkin? Misol uchun biz ijodimiz davomida ikkita ayol xonanda bilan duet kuyladik. Birinchisi Lobar Umarova, ikkinchisi xonanda ham sozanda. Qolaversa Kaniza taxminimizcha qiladigan san'atkorimiz, ular bilan duet kuyladik. Hozircha endi rejamizda bor. Lekin amalga oshira olamizmi, oshira olmaymizmi uni vaqt ko'rsatadi. Lekin aniq rejadagi shu eronlik sozanda nima bo'ladi bali. Lekin Kaniza deganingizdanki o'ylanib qoldim. Kaniza bu o'zimizning Kanizam? Ha? Kaniza va Sherzod Ergashevning ijodiy uyg'unligi qanaqa bo'lar ekan? Men tasavvur qila olmayapman hozir. Juda zo'r bo'ladi. Ular avtomobil bilan kirib keladilar. San'at saroyiga siz bu yoqdan qo'shiq kuylab kelasiz. O'ylab ko'rish kerak lekin. Yo, u duetda biz televideniya orqali bayramona shu yangi yil arafasida taqdim qildik. Muxlislarga juda manzur bo'ldi lekin. Duet ishi ba'zan shunday kerak. Ya'ni ko'p narsani o'zimizcha tahlil qilamizda, bu bunga yaqin, bu bundan uzoq degan balki noo'rindir tahlillarga sababchi bo'lib qo'yamiz. Aslida esa bu hayotda hamma narsani eksperiment qilib ko'rish kerak. Chunki u kutilmagan holatda kutilmagan natijalarni berishi mumkin, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Endi shu jumladan biz ham nima desa bo'ladi, shu g'oyani ilgari surib duet kuyladik. Yangi retseptlar ham bejiz o'ylab topilmaydi-da. Nimanidir nimagadir qo'shasan, yangi tamlar ixtiro bo'ladi. Ixtirolar bejiz yuzaga kelmagan. Bundan tashqari yana bir narsani ahamiyati bor. Menimcha sizning hayotingizda 1-oktyabr sanasida konsert dasturini tashkillashtirishga ham sabab bor. Ustozlarga mehringiz bo'lakcha. Ularni juda qadrlaysiz. Alohida taklif etilgan bo'lishsa kerak ular ham konsertga. Qaysi ustozlaringiz bo'lishadi? Ustozlarim bilasizmi? Mani ustozlarim juda ham ko'p, chunki demak, birinchi qator to'lar ekanda. Ustozlar. Birinchi qator ustozlar. San'atkorlar ikkinchi qatorda. Biz nechinchi qatorda? Biz qarindoshlar uchinchi qatorda. Qo'ni qo'shnilar to'rtinchi qatorda. Siz o'sha yerda boringizga shukr ayting. Biz taxminan 10-inchi qatorlarga tushsa kerak. Ya, ya, sizlarga birinchi qatorda xudo xolasi taklifnoma taqdim qilamiz. Ustozlarim juda ham ko'p, chunki mani hayotda bir o'zbekchasiga nima desa bo'ladi, shiorim bor. Hayotda mana bir shiorim borki, kimdandir nimadir o'rgansam, shu inson menga ustoz bo'ladi. Ustoz. Qanaqa mavzuda bo'lsa ham. San'atda ham juda ham ko'p ustozlarim bor. Demak, xalqlar do'stligini hammasi ustozlar bo'ladi. Juda ham ko'p ustozlarim bor, lekin bilasizmi? Birinchi ustozim baribir rahmatli otam. Oxiratda robot bo'lsin. Ustozim otam deyishim sababi hammani ham birinchi ustoz otasi bo'lsa kerak. Albatta, chunki oilani bag'rida bo'lganda o'sha voqealar. Birinchi o'rinda shu hayotdagi sarbonim. Hayot yo'limni nima desa bo'ladi? Asosi. Ota-ona bu asos. Asosi. Qolaversa san'at yo'limni asosisi.
chunki san'atga ham otamga xos qilib kirib kelganman. Ta'sirlari katta. Ko'pchilik yaxshi taniydi, juda ko'p aytganman ko'rsatuvlarda, suhbatlarda aytganman. O'zbekiston xalq artisti Sheral Jo'rayev bilan birgalikda tor cholg'usida birga ijod olib borishgan. Hamrohlikda. Tabiiyki, yoshlikdan otamga havas qilib katta bo'lganman. Eng birinchi xonandalikdan ham, sozandalikdan ham ustozim rahmatli otam bo'ladi. Shuning uchun ham tor siymosi sizga shu qadar yarashadi. Siz o'sha muhitni ko'rib katta bo'lgansiz, to'g'rimi shu sizdagi? To'g'ri, endi va yuqoridagi ta'riflar ham o'z o'rnida keltirildi. Biz mana shu siz otangizga bo'lgan biz ayni fursatlar sahifaga e'tibor qaratamiz. Mittiboylar tahririyati e'tiborimiz markazida, undan keyin kichik reklama bor va studiyaga yana qaytamiz. Bizni kuting. Omonomonni tomosha qilayotgan mehrli nigohlarga sog'lik, kamollik tilaymiz. Ana shu ko'zlaringiz hamisha nurdan porlab tursin deymiz. Bugun dasturimizga keladigan mehmonlar chindan havasimizga munosib insonlar. Ular e'tirof qilinishgan bugun bizni e'tiborimizdagi insonlar. Yaqinda yurtimizda juda ham ko'p san'atkorlar taqdirlanishdi. Ulardan birini taklif etganmiz. Ular Shuhrat medalini qabul qilib olganlar va ana shu kayfiyatda bugun studiyamizda mazza qilib, miriqib suhbat quradilar, eng chiroyli qo'shiqlarini taqdim etadilar. Albatta, ularni studiyamizga kirib kelishdi oldin kichik bir ma'lumotni taqdim etib o'tmoqchiman, hurmatli muxlislarimiz. O'tgan dasturlarimizda xalq artisti va xizmat ko'rsatgan artist unvonlarini qo'lga kiritgan ijodkorlar haqida ma'lumot bergandik. Mustaqilligimizning 33 yilligi tantanasi munosabati bilan Shuhrat medali bilan taqdirlangan bir necha ijodkorlar bor. Xususan ta'kidlab o'tishimiz kerak, O'zbek milliy akademik drama teatri aktyori Sobirjon Otajonov, O'zbekiston davlat drama teatri aktyori Po'lat Normatovlar ertaga keladilar dasturimizga. Albatta. Xonandalar esa Firuza Ochilova, Hilola Hamidova, Ilhom Yo'lchiyev hamda Xurshida Eshniyozovalar Shuhrat medali bilan taqdirlanishdi. Biz esa taqdirlanganlardan birini ayni fursat studiyamizga taklif etmoqchimiz. Xushovoz xonanda, o'z saronlar bilan barchaga kayfiyat ulashadigan, o'ynatadigan Xurshida Eshniyozovani Omonomon sahnasiga taklif etmoqchimiz. Marhamat. Qolgan odamingiz shu yigitmidi? Ey, yondirdingiz sahnani, yondirdingiz. Xuddi o'sha. Bir-biringizga yurakchalar sezildi. Olmasam o'laman degan yigit shu ekan, bildim. Xurshida opa, yaxshimisiz? Rahmat. Bayramlar muborak bo'lsin. Sizlarga ham bayramimizni 33 yilligi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Barcha san'atkorlar nomidan, Xorazm ahli nomidan. Hamisha omon-omon ko'rsatuvi faqat oldinga bo'lsin. Hamma ishchi xodimlarni, barchalaringizni tabriklayman chin qalbimdan. Rahmat. Omon, omon. Mukofotni kuchi. O'tirolmay qolasan odam deydi-yu. Qani o'tirsangiz bo'ladi, problema bor. Xush kelibsiz. Yana bir bor xush kelibsiz. Har ikkala aziz mehmonimiz. Xurshida opa, san'atkorni o'ziga xos energetikasi, energiyasi tomoshabinga yuqadi degan ta'rifni ishlatishadi. Va qarang, masofamiz qancha. Azartim bor-da meni. Masofa qancha? Biz sizni masofadan his qildik. Na, shunaqa. Gap bo'lishi mumkin emas. O'zichi san'atkorchi, rahmatlik ustozimiz Ortiq Otajonov aytardi-da, sahnaga chiqdingmi, bir nimangni ko'rsat. Bir nimang bilan ochko baho olib tushgin derdi. Bo'lmasa chiqib uni zanimat qilma sahnani derdi-da. Shunaqa chiqqin, bir nimang bilan odamlarni hayratda qoldir. Hayratda qoldirish kerak san'atkor, o'shaning uchun san'atkor deb aytdi. Sahnani jozibasi. Qanaqa chiqib bemalol turib hech kimga nima bermasdan, nima deydi? Kayfiyat bera olmasang, bera olmasdan, ilina olmasang. Turtib chiqdirdi-da, bizani Xorazmchaga turtib chiqtirdi odamlarni, dedi-da, shunaqa deb tushuntiradi. Qanaqa bo'larkin endi, shunaqa. Siz aytgandek. Mana harakat qilamiz deb ustozlarga o'xshash. Masofadan turib bizni turtib qo'ydilar-ku, nohaq. Shunaqa, shunaqa, rahmat. Xursandman, sizlarga yoqqandan juda ham xursandman. Albatta, mana shirsiki sizda ham hayajon bo'lsa kerak, chunki katta sahna, xalqlar do'stligi u yerda minglab insonlarning e'tiborini tortish uchun oldindan hayajon ham katta bo'lsa kerak. Shunaqa energiyaga tayyor turish kerak, shirsiki. Ay, bu Xorazmchaga raqsga zo'rg'a tushdingiz. U yerda qanday qilib energiyani ko'rsatish mumkin edi? Bu repetitsiya edi yaxshi. O'sha payt tor bizga yordamga keladi-da. Yo'q, men to'yimda ham raqsga tushmaganman-da, ishonasizmi? Ha, raqsga tushishni unchalik. Shu tomonim nozira tomonim bor raqs masalasida ozgina. Lekin sahnada yangiliklar ko'p, nasib etsa. Albatta, albatta. Konsertda mukofotlar muborak bo'lsin. Rahmat opaga ham rahmat. Shuhrat medali sizga nasib etdi. Bu ijodkorni kutgan, kutilmaganda kutgan e'tirofi, hayajonli, go'zal daqiqalar deydi-ku. To'g'risini ayting, kutganmidingiz?
Yo'q. Bu yil kutmagansiz, lekin umuman kutgansiz, to'g'rimi? Lekin har bir ijodkor, baribir ijod qilasiz, ishlaysiz. Misol, yangi qo'shiqlar yaratasiz, ozgina bir mehnatingizning samarasini kutasiz-da. Albatta. Har bir ijodkor kutadi uni. Faqat men emas, intiqlik bilan ustozlarga o'xshagisi keladi, meni ham unvonim bo'lsa deydi-da. Lekin baribir to'g'risi birinchi telefon qilib anaqa administratorim telefon qildi-da. Anaqa Shuhrat medaliga desa tez-tez gapir deb otibman-da men. Keyin Shuhrat medaliga nimaga chaynalasan, tez-tez gapir bo'l deb deb yotibdi-da u. Keyin bu tarafdan sizdan oldin hayajonda. Hayajonlangan. Keyin anu nimadan O'zbek konsertda o'zamiz madaniyat vazirligimizdan telefon qilsa to'xtabman deb to'g'risi deb ko'zimga yosh oldim deb. Baribir ham bu mukofotlar bizga bizlarning ustozlarimizniki. Hammaniki bu mukofotlar. Bu bizaga bu mukofot bizaga shunday munosib deb topilganimizdan men juda ham xursandman. Bunga loyiq inson bo'lamiz. Shu mukofotga loyiq ishlaymiz. Mas'uliyat yuklaydi bizaga. Harakat qilamiz. Xudo xolasa yana ilhom beradi. Xursandligimizdan to'g'risi hayajondaman deb hozir chiroyli gapirgim bor. Yo, juda chiroyli gapiryapsiz. Bu samimiyat. Endi e'lonlar o'zgaradi, Xurshida opa. Shuhrat medali sohibasi. Xurshida Ergashova. Ergashova? Eshni yo'q. Men ham hayajondaman. Sizga ham o'tib ketdi-da hayajonimiz. Shuhrat medali sohibasi Xurshida Eshniyozova deb e'lon qilishadi endi. Hozir keldim qo'ng'iroq, ha? Ergashova qachon bo'ldilar deb qolmasinlar. Kecha mana tadbirni nimasida repertuarida kimdan keyin kim chiqishi yoziladi, o'shanda yozilgan ekan-da, to'g'risi o'zim boshqacha bo'ldim deb shunaqa. Albatta. Chiroyli e'tirofni o'qib, shunaqa. Xursand bo'lib ketdim, men juda ham xursandman, mana shunga munosib deb mana muhtaram prezidentimiz shunaqa bizani mukofotlab turibdi, bizga bundan ortiq baxt yo'q. Biz yana ishlaymiz, xudo xolasa. Bundan ham ortig'i bilan yaxshi xizmat qilishga harakat qilamiz, oqlashga harakat qilamiz. Necha yil bo'ldi ijodga kirib kelganingizga, Xurshid aka? Endi aytsam kulmang lekin. Kulmaymiz, ayting. Men maktab davridan o'zi ijod qilasiz. Birinchi endi to'y hashamlardan boshlaymiz-ku hammamiz ham san'atkorlar-da. Xalfachilik janri o'zi men asli meni biladiganlar biladi, akordionda o'zim chalib aytardim. Oldin skripkada o'qiganman-da. Keyin onamga aytardim, nimaga meni fortepianoga bermaysiz? Men mana bir ruslarni nimasiga berasiz meni? Mamnaqa skripkaga deganman-da. Endi meni sluxim yaxshi bo'lgani uchun eshitish qobiliyatim yaxshi deyman meni. O'shaning uchun meni skripkaga olishgandi. Keyin yig'lab, urushib, onam bermadi akordionga, sozga onamdan bekitib, kruzoklarga borib o'rganganman. Ana qiziqishni ta'siri. Shunaqa o'rganganman. Endi o'zbekchiligimizga borib, o'zingiz bilasiz, qiz bolani dedi, erta turmushga uzatish kerak, vaqtida turmush qurish kerak degan nimalarimiz bor-ku. O'zbekchiligimizga borib, menga anaqa otam, onam salgina nima qildi. To'g'ri kelmaydi, yoshing o'tib qoladi, bu kasbni tanlama, keyin o'tirib qolsang seni kim oladi, kimga turmushga chiqasan degan gaplar bo'lgan-da. Endi men chiqqan paytlarim shunaqa edi, hozir unaqa emas-ku, hozir mana hamma уже bu kasbni yaxshi tushunadigan bo'lib ketgan. Allohimga behisob shukr, mana turmush ham qurdim. Mani qaynanam ham qaynatam ham ikkalasi ham xalq artisti bo'ladi. Shunaqa san'atkor oilasiga kelin bo'lib tushganman. Anu boboy jonim, kampiri jonim degan mani qaynanam deb o'shani kuylagan. Qaynatam yozgan uni. Qaynatam kompozitor Abdusharif Otajonov, Bikajon Rahimova xalq artisti qaynanam bo'ladi. O'sha avtori deb u, haqiqiy avtori. Ilgari soat 7 bilan Xiva degan nima bo'lardi? Kino bo'lardi, filmda. O'shanda nima ijro qilganda ular. Mana qo'shiqlaringizni ijodkorlari ham sizga beminnat xizmat qiladigan insonlar ekan, yaqinlaringiz ekan. Atmosferada katta ekan odam bilan turmush qurganman-da. Allohimga beadad shukr, chiroyli oilam bor, ikkita qizim bor. Lekin turmush o'rtog'ingiz boshqa sohadalar. Yo'q, u ham san'at sohasida. U asli o'z ustozim-da mana. Har bir narsani har kun choyda ham, ovqatda ham nima qilib o'tiramiz deb tahlil qilib Tahlil qilamiz. U yerda unaqa qilding, to'g'ri qilmading. Ertaga bu ishni qilma, senga to'g'ri kelmaydi. Bu yerda xato qilding, bu yerda to'g'ri. Lekin hech qachon sen yaxshisan, sen zo'rsan degan joyi yo'q. Endi bu ustozlikning ta'siri to'g'ri qabul qilasiz. Lekin qaysi pozitsiya oldinroq boshlangan? Oldin sizga turmush o'rtoq bo'lganlarmi yoki oldin ustoz bo'lganlarmi? Oldin ustoz bo'lgan.
Keyin shogirdlariga uylanganlar keyin. Shunaqa keyin anaqa nima ham bo'lganda, "Ey, ma'lumotingiz yo'qmasa sizni" deganda menga. "Yo'q" desam, "Ey, ma'lumot kerak" degan. Ertaga katta qo'shiqchi bo'lganingizda unvon beramiz deganlarda sizning ma'lumotingiz bu unvon olish niyatingiz yo'qmi degan. O'sha paytda bilgan ekanlar. Keyin meni o'zi o'qishga olib borgan, oliy ma'lumotni qilganim o'zi. To'g'risi deb o'qishga anaqa qilganim. Maytan o'zingizga mo'ljal qilgan ekansizlar deb hazillashib qo'yaman bir paytlari deb. O'zi qayerda uchrashib qolgansizlar? O'zi siz borganmisiz? Vaqtimiz bormi aytib bersam? Vaqt bormi aytsin? Ozgina vaqt bormi? Shoshilmay emasmi? Men anaqa operatsiya bo'lib qolganman-da. Keyin operatsiya bo'lgandan keyin menga bunga nima aloqasi bor ekan? Doktorlar aytishganki, siz og'ir nima ko'tarib chalish mumkin emas deyshgan. Akkordeon. Keyin endi san'atkorlarga sezon paytida, sostavga telefon qildim de, "Men ertadan to'yga chiqmayman. Mamlaqamaloq, bizni to'yimizni hech kimga bermang" deyshdi de. Roqqosa anaqa childirmang. Bizda doirachi deydi-ku. Keyin mayli nima qilamiz dedim. Keyin ular aytishdiki, mana shu akkordeonda chaladigan bitta aka bor, juda ham yaxshi. Mana shu ikkita xalq artistining o'g'li juda ham yaxshi tarbiyali inson. "Davay, o'shani olib boraylik, sizni oldingizda chaladi, siz aytib o'tirasiz, ko'tarmaysiz" deyishdi-da. O'shandan keyin aka keldilar. Aka sirozi kelmagan. "Yo'q, meni vaqtim yo'q, anaqa, men o'zim tanishtirib yotibman. Anaqa Vodnikda turaman" deb, bizda Xorazmda Vodnik degan ko'cha bor. Joy bor. "Shunda turaman" deb anaqa u nima qilib, "Mayli, ko'ramiz, vaqtimizga qaraymiz" deb shunaqa qilgan deb menga. Shunaqa keyin tanishganmizdi, keyin spiska bo'lardi u paytda. Yozib chiqardik to'ylarni. O'sha spiska ham berdimda, mana bugundan boshlab zanitsiz deganman deb. Ana. Keyin sostavimizga o'tib olgandi. Butun hayotlariga o'tib oldilar. Shunaqa juda ham yaxshi inson, juda ham hamma narsani xo'jayinimsiz hech narsa qilmayman. Hamma narsani yaxshilikka deyishadi, o'sha betoblik ham yaxshilikka xizmat qilgan, qarang. Baxtli bo'lib ketgansiz. Mana tushgan oilamda hamma oliy ma'lumotli. Hammaning 2-ta 3-ta diplomi bor. Qolgani haqida keyinroq. San'atga tushunadigan odamda. Tomoshabin hozir qizg'in hayajonda va qiziqishda davomini kutyapti. Bir ajoyib qo'shiq aytsak, Jilva degan qo'shig'ingiz bor ekan. Jilvalanib raqsga tushaman. Jilvala. Mana shu yerda yoningizda aytsam bo'ladimi? Sal uzoqroq bo'lib turibdi de menga. Ya biz boramiz kerak biz. Xurjidapa energiyangiz yetib kelyapti va ma'lumot o'rinda aytib o'tamiz. Dastur davomida aziz mehmonimiz Serzida kamdan ham ajoyib tarona bor. Ya'ni yangi qo'shiq premyerasini qarshi olamiz faqat dasturning davomida. Hozir esa jilvani eshitamiz. Marhamat. Zo'r ishora ekan. Ha, bu mana dvijeniyamda. Mamlaqa. Albatta, mana shu energiyada davom etamiz azizlar. Bu raqsdan keyin qornim tatalab ketdi. Endi hashpashni tomosha qilsak, hech bo'lmasa ko'rmoq boru, yemoq yo'q bo'lsa ham, yangi retsept bilan tanishamiz, yangi retseptni o'rganamiz. Marhamat. Hashpash. Azizlar, Omonomon dasturini tomosha qilyapsiz. Alo kayfiyatda davom etamiz. Ikki aziz mehmonimiz bilan kadr ortida maza qilib gaplashdik. Keling, shu kayfiyatni kadrga ko'chiramiz. Albatta. Masalan, har bir insonni o'ziga yoqmaydigan sifatlari bo'ladi-da. Shu film yomonda pand berib qo'yadi. Qani edi o'zgara olsam degan jihatlaringiz bormi har ikkalangizda? Yo, boringizcha qabul qilasizmi? Ha, sizdan boshlayman. Manda bor shunaqa nima dedi. Tez javobgarman-da, tez. Hozir javob, ha? Ha, sirozi xo'jayin nima aytadi, o'ylanib sezildi mana boshidan. Tez javob berishga harakat qilaman. O'zi shunaqa o'tim bordi ichimda bir paytlarda gapirmasam bo'lar ekan shu deb qo'yaman. Bekor gapirding. Bekor gapirdim. Shoshmasharlikmi bu? Shunaqa. Ha. Shunaqa tez javob berishim kerak-da. Qaror qabul qilganda ham shunaqami? Shunaqa, tez qaror qabul qilaman. O'ylanib ham o'tirmayman. Men shu ishni qilaman deyman. Qaysi qaroringizdan afsuslanasiz? Qaysi qaroringizdan afsuslanasiz? Shoshilinch qaroringizdan. Endi tez javob, tez qaror qilganingizda baribir ham puxta bo'lmaydi-da ishingizda. O'ylanib qilish kerak-da. O'shaning uchun men ko'p nima deydi bizda pan deydi deydi. Sizlarda nima deydi? Shunaqa deydi. Yo, to'g'ri aytyapsiz. Bizda ham shunaqa deydi. Xorazmda shunaqa deydi-da. Ko'p shunaqa pandim yegan joylarim bo'lgan. Keyin yana bitta kamchilik tomonim bor. Hammaga ishonuvchanman-da. Misol, birinchi ko'rganimdan o'sha odamni sira o'zimga
erkak kişi bolsa akamday, ayol kişi bolsa opamday, singlimday şu sırazı körüp sırımni ham aytishga harakat qilib shunaqa qilib olaman. Bu ham o'sha tezlik bilan bog'langanda Xurshid opa. Shunaqa. Keyin hozir endi sal o'zgarishga harakat qilib yuribman. Sal anaqa qilaman deb. Endi foydasi bormi-ki? Endi ko'p pandimni yedim-de. Iloji boricha ja o'zingga o'xshatmaslik kerak ekan. Lekin baribir ham fe'l insonni tark etmaydi degan ta'riflar bor. Xurshid opa. Men xohlasak ham, men fikrimiz o'zgarsa ham, men endi boshqacha inson bo'laman desak ham fe'l bizni tark etmaydi degan ta'riflar. Lekin Jaloliddin Rumiyning fikrlari balki yillar o'tib ta'sirini ko'rsatar shu inson hayotida aks etar. Ya'ni o'sha inson qancha eskirar, unga shuncha eskiradi. Faqat eskiradi-da, fe'l o'zgarmaydi degan. Yo'q, balki unda ham ta'siri bo'lishi mumkin. Sizda qaysi sifatlar? Menda ham shu bular aytib o'tganlarga juda ishonuvchanman. Aha. Juda tez ishonib ketaman. Qo'shiqchilar shunaqa bo'ladimi hammasi deyman. Chunki qalb odamlarida. Ha, inson o'zi qanaqa bo'lsa, baribir boshqalar haqida ham shunaqa fikrda bo'ladi-da. O'zi san'atkorni o'zi ko'yini toza bo'lgani uchun tez ishonuvchan bo'lar ekan. Haqiqatda menda ham sal tezlik bor. Tez jahlim chiqib ketadi. Lekin o'zimni shu kunlarda bosishga ancha o'rgatib, o'zim tarbiyaladim. Lekin bu sifatlar qaysidir ma'noda tug'ilgan paytga ham bog'liq deyishadi. Muchalingiz va burjingizni eshitmoqchimiz har ikkingizni. Men qo'y yilida tug'ilganman. Burjingizchi? Arslon. Avgustda tug'ilgansiz. Avgust. 18-avgustda ana tug'ilganman. Sizchi Sherzod aka? O'tgan bo'lsa ham tabriklaymiz. 18 yoshingiz. Rahmat. Ot yili. Turchingiz Tarozi. Sentyabr demak. Biz tengmizmi dedi? Oktyabr. Oktyabrning boshi demak. Endi ekanmi? Oktyabr 12-oktyabr. A, Tarozi. Tarozilar bilan yashash qiyin deyishadi. Nega? Ya'ni doim adolat qidirishadi. Hamma narsadan o'sha tenglikni istashadi. Chunki hamma joyda adolatni istab, qiynalib, o'zlari axir o'sha siqilib yuradigan paytlari bo'ladi. Sizda ham shunaqa bo'ladi? To'g'ri ekan. To'ppa-to'g'ri. Menda ham xuddi shu film bor. Shu film deb ham ko'proq siqilaman. Tarozilar haqida ikki xil fikr yuradi. U tarozi bo'lganligi uchun ikkilanuvchi deyishadi. Boshqa ta'riflarda bitta qaror qabul qilindimi, uni hech qachon o'zgartirmaydi deyishadi. Qaysi ta'rif sizga ko'proq yaqin? Bitta qaror qabul qilsa o'zgartirmaydigan ta'rif menga ko'proq yaqin. Lekin ikkilanish ham bo'ladi hamma insonda ham, lekin bitta qaror qabul qilsam shunda turaman. Masalan, qaysi qaroringizni bunga misol keltira olasiz? Hech qachon raqsga tushmaslikmi? Yo'q. Ya endi raqsga nima desa bo'ladi, endi hammada ham bir qanaqadir tabiatan shunaqa bo'ladi-ku, menda shu raqsga tushish odati nimagadir yo'qroq. Qarorga qaytamiz. Qaysi qaror o'zgarmadi hech qachon? Xo'p, san'atkor bo'laman degan qarorim o'zgarmagan. Chunki bilasizmi, yoshligimdan undan oldin variant bo'lganmi? Yo'q. Variantdan bo'lmagan, boshqa hech qanaqa kasb egasi bo'laman degan gap shunda-da umidaxon bo'lmagan, o'ylamaganman, tasavvur ham qilib ko'rmaganman. Ana. San'atkor bo'laman. Shu o'zim yakkaxon konsertimni beraman. Mana o'sha kunlar kelyapti. Arslon burjidagi insonlar esa, ya'ni arslon ayollar nihoyatda harakatchan, doim o'zim bo'laman, birinchi bo'laman, ko'rsatib qo'yaman qabilida ish qilishadi. Xuddi shunaqami? Oilada ham hamma qarorlarni siz qabul qilasiz. Ha, oilada juda ham yaxshi onaman de. Men erta turaman. Erta turaman. Keyin shu turganim bilan uxlash yo'q. Hamma ishlarni qilib, chunki biz san'atkor ayollarga qiyin-de. Biz uyda ham ayol bo'lishimiz kerak. Faqat qo'shiq aytib yurmaymiz-ku, bizga ham farzandlarimiz bor. Ularga misol ovqat tayyorlashimiz kerak. Ertalab mana ertalabki choy nonlarni tayyorlab, kichkina qizim rosa ham injiqdi. Ertalab bir nima shirinlik, bir nimalar yeyish kerak. Shularga tayyorlashga harakat qilaman-da. Endi xo'jayinim ham ertalab choy ichadi baribir. Uyda ayolmiz-da, baribir hamma. O'shaning uchun harakat qilib hamma narsaga ulgurishim kerak. Salonga borishim kerak, u yoqqa borishim kerak. Zalga chiqaman. Har kun zalga chiqaman. Barakallah. Ha. Lekin yana bitta ta'rif bor-da, bularni inkor qiladigan. Ya'ni arslon ayollarda mas'uliyat birozgina sust bo'ladi degan ta'riflar bor. Arslonligiga borib. Yo'q. Lekin bir paytlarda sal dangasaligim tutib qolsa, hafta 10 kun bugun uxlay, ertang turaman, bugun uxlay, ertaga erta turaman deb qolamanda, keyin o'zimni yig'ishtirib olaman. Ey, men nima uxlashim kerak? Men ishlashim kerak. Yoshim o'tib ketsa nima qilaman? Anaqa bo'lib qolsam nima qilaman? Osilib qolsam nima qilaman? Demak, u vaqtinchalik-a?
ozgina. Lekin men o'zi uyimda xo'jayinim ham hamma vaqt aytib turadi. Sen dedi pastenni shu nimada bo'lganing uchun dedi. Energiyang yaxshi dedi. Charchashni bilmayman deyman. Lekin qo'y yili bilan bog'liq haqiqatlarchi. O'sha yuvoshligingiz bormi? Hech qachon yo'q yuvoshligim. Yo'q, qo'ylar yuvosh bo'ladi deb kim aytdi sizga? Men ham qo'yman. Qo'yni ham yomoni bor-ku deng. Yo'q, lekin jim turib. Lekin rosa maqsadliman deb, men shu ishni qilaman desam-da Dakans oxirigacha olib boraman deydi o'sha ishni. Men shu ishni qilaman, ko'rsataman. Menga u bir nima dedimi? Men shuni qilaman deyman-da. Lekin uni shu paytgacha qilgan ishimni aytmoqchi bo'lgan shu paytgacha qilgan ishimni uddasidan chiqqanman-da. Avvalambo Allohim kuch bersin. Menimcha u qo'y bilan arslonni balansi bo'lsa kerak. Shunaqa bo'lsa. Menda ham qo'y bilan chayonni balansi bor-da, Umidaxon. Ana, ikkalasi birlashgan. Men maqtanishamasu, zalda ham zalga chiqaman dedim. Zalda ham men hammadan ko'p press qiladigan ayol manman-da. Ana. Shunaqa-da, men chunki harakat qilaman de, zo'r bo'lgim keladi, yaxshi bo'lgim keladi. Chunki biz san'atkorlar, ayol san'atkorlar bizlar hamisha o'zimizni ushlab turamiz. Hamisha chiroyli ko'rinishimiz kerak, qarib qolishga haqqimiz yo'q bizlar. Endi qarish ham nasib qilsin de, bizani odamlar ko'rib bizdan motivatsiya olish kerak, bizga havas qilish kerak, o'rnak olish kerak. O'shaning uchun biz harakat qilamiz de, yaxshi ko'rinishga. Ko'sham ko'tarasizmi? Yo'q, unaqa ko'tara olmayman. Uni ko'tarsam keyin men akkordionni qanday chalaman? Muskullarim chiqib ketdi. Endi yugurib anaqa nimalar, jenski nimalarni yengilroq harakatlarni bajarasiz. Sherzod aka, sizgachi sport qanchalik yaqin? Sport menga juda ham yaqin. Hozir bilasizmi, ko'rsatuvdan keyin ham sport bilan shug'ullanish boshlayman. Ana. Demak, Omonomondan to'g'ri stadionga. Ha, erta tongdan juda sport bilan shug'ullanishni yaxshi ko'raman. Buni aytib o'tganlarida haqiqatda uyg'onishga yordam beradi. Har xil mashg'ulotlarni bajaraman. Birinchi o'rinda yugurish sportiga juda ham yaxshi ko'raman. Yuguraman. Bir yugurganimda ishonasizmi? To'xtamasdan 1 soat yugura olaman. 1 soat yugura olaman. Qancha bo'ladi? Necha ming metr bo'ladi? 10 kilometrdan oshiqroq. 10 kilometrdan oshiqroq yugura olaman, chunki 5 yil yoki 6 yil bo'ldi shug'ullanayotganimga, adashmasam. Tajriba bor. Asta-astalik bilan, sekin-sekinlik bilan shug'ullanib. Professional bo'lib ketibsiz-da endi yugurish. Yurak kerak, avjiga chiqqanda deydi. Yurak chiniqtirish kerak ekan. Lekin yugurish ham san'atkor uchun zo'r-da. Albatta. Nafas yo'llari yaxshi ochiladi. Yaxshi foyda. Tarozi bo'lganliklari bilan o'sha ot yerida tug'ilganliklari juda ham qo'l keladi, chunki ot yeridagilar juda ham serg'ayrat, eng muhimi o'sha sadoqatli va g'ayratli bo'lishadi. Mana shu kuch-quvvat sizga hamroh bo'lsin. Endi qiziq jarayonga o'tamiz. Yanada kayfiyatni ko'taramiz, yanada g'ayratli bo'lasiz. Biz sizga bir necha yo'nalish beramiz. O'sha yo'nalishni siz xohlaysiz yoki xohlamaysiz. Tezkorlik bilan javob berishingiz kerak, har ikkingiz. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Shuni aytsangiz bo'ldi. Diqqat. Uchishni xohlaysizmi? Xohlayman. Ha, men ham xohlayman, xohlayman. Sevishni xohlaysizmi? Xohlayman. Xohlayman. Davom etamiz. Botoks qilish. Bu endi xohlaysiz. Zarur, zarur xohlaymiz, deymi? PR yo'q. Yo'q, xohlamayman. Konsert xohlayman. Sport xohlayman. Tanishuv xohlayman. Safar xohlayman. Farzand ko'rish xohlayman. O'zi nechtadan? Ikkita qiz menda. Sizda-chi? Menda ikki qiz, bir o'g'il. Ha, demak to'g'ri xohlaysiz. Davom etish kerak. Xarid xohlayman, albatta. Reklamada suratga tushish albatta xohlayman. Yig'lash xohlamayman. Yo'q. Ba'zan-ba'zan. Yo, yaxshilikka bo'lsa yig'lash mumkin. Ha, hech bo'lmaganda medal olaylik, deng. Ha, shunaqa. Sog'inish. Xohlayman. Xohlayman. Kechirim so'rash. Xohlamayman. Nega? Chunki men kechirim so'raydigan ish qilmayman birinchidan. Yo'q. Faqat xo'jayinimdan kechirim so'rashim mumkin. Nima uchun? Endi bir paytda dava ayolligimizga borib anaqamiz tutib qoladi-ku, salgina xarakterimizni ko'rsatib boramiz. Shu paytda dava sal xafa bo'lib qolsa kechirim so'rayman, to'g'ri. Chertaga sichi. Yo'q, endi men bilasizmi, xohlayman. Xohlayman, chunki yengil tortadi odam. Yengil tortadi, albatta. O'zingizni bir aybingiz o'zidan soqit bo'ladi deb hisoblayman, lekin ko'p hollarda kechirib so'rayman-da. Vazn baribir meni nimamga o'tdilar-da. Vazn tashlash. Albatta xohlayman. O'qishda davom etish. Xohlayman. Xohlamayman, o'qiganman o'zi. Yetadi deng. Yetadi. Xohlayman. Dasturimizni davom etishi.
Xohlaymiz. Lekin ilojimiz yo'q dedi. Chunki dasturimiz oxirlab boryapti, sanoqli daqiqalarimiz qoldi. Endi esa va'da qilingan premyera taronani eshitishimiz kerak. Albatta. Albatta va premyera taronani ijodkorlari haqida bilishga hali vaqtimiz yetadi. Undan keyin eshitamiz. Premyera haqida qisqacha ijodkorlari, kompozitorlari yoki uchalasi ham sizmi? Yo'q, premyera bilasizmi? Uyg'ur xalq qo'shiqlaridan Uyg'ur san'atkorimiz Mo'minjon Ablikim degan ustoz san'atkorimiz ijro etgan qo'shiqlar ulardan iltibos qilib yoqtirib ijro qildik. Demak, yangi talqin ekanda, shuning uchun premyera deyapmiz. Yangi talqinni ijro qildik. Bir tinglab ko'rasizlar, muxlislarimiz baho bersin. Mabodo o'zingiz ham uyg'ur emasmisiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Siz o'zbekmi? O'zbek, o'zbek. Toza o'zbekmi? Lekin qardosh xalqlar san'atiga, ijrolariga muhabbatingiz bor, to'g'rimi? Albatta, qardosh xalqlar san'atiga albatta muhabbatim bor. Buni chalgan kuylarimdan ham bilsizlar. Albatta, seziladi u narsa. Dunyo miqyosidagi kuylarni ijro qilganimdan tortchoq o'zida. Endi shu qo'shiq ko'rinishiga o'tdik endi. Shunaqa papurilar ham bormi konsertda? Albatta, papurilar juda ham ko'p, juda ham ko'p musiqiy sovg'alar bor, qo'shiqlarimiz bor, yangi qo'shiqlarimiz. Konsert davomida baholi sizlar ham guvoh bo'lasizlar, eshitib tinglab. Hozir esa konsertning bir qismini Omonovon sahnasida ko'rmoqchimiz va yuqorida ta'rif keltirilgan taronani birgalikda eshitamiz. Qani marhamat. Premyera Omonovon sahnasida. Gullar aro gulni ko'rdim, guli rayhon chiroyli. Qaddi sarvi gul gul badan, gul gul jonon chiroyli. Gullar aro gulni ko'rdim, guli rayhon chiroyli. Qaddi sarvi gul gul badan, gul gul jonon chiroyli. Xurparini jilvasida jilva aylab hamisha. Yuragimga o'tni yoqdi mehr gulxon chiroyli qurparini jilvasida jilva aylab hamisha oh yuragimga o'tni yoqdi mehr gulxon chiroyli anor kabi yanoqlari aylanay yaqinlashsam qochdi asta ko'zlari jayron chiroyli oppoq bilak anor kabi yanoqlari aylanay yaqinlashsam qochdi asta ko'zlari jayron chiroyli mayin shamol silab o'tir gul jamolim sezdirmay qosh qaro sochi sumbul shirin zebo chiroyli mayin shamol silab o'tar gul jamolim sezdirmay qoshlar qaro sochi sumbul shirin zebo chiroyli gullar aro gulni ko'rdim guli rayhon chiroyli qaddi sarvi gul gul badan gul gul jonon chiroyli sevgim bayon ayladim ishq birla qo'shig'im ham bo'ldi chandon chiroyli ishq ila qo'shig'im ham bo'ldi chandon chiroyli gullar aro gulni ko'rdim guli rayhon chiroyli qaddi sarvi gul gul badan gul gul jonon chiroyli gullar aro gulni ko'rdim guli rayhon chiroyli qaddi sarvi gul gul badan gul gul jonon chiroyli yashasin.
rahmat. Tashakkurimiz bilan. Juda ham chiroyli, shirin qo'shiq bo'libdi. Albatta, Xurshid opa. Ijodingizga ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Yana bir bor mukofotlar muborak bo'lsin. Va sizga konsert oldidan kuch g'ayrat tilaymiz. Rahmat. Ko'ngildagidan da ziyoda bo'lishiga tilakdoshmiz. Sizning ishtirokingiz bugun Omon-omon dasturi har doimgidan da kayfiyatli, har doimgidan da fayzli o'tdi. Kelganingiz uchun rahmat. Rahmat. Rahmat taklifingiz. Katta rahmat. Hamisha e'tiroflarga munosib bo'lib yuring deymiz. Har ikkalangizga ijodkor qaysi o'sha darajani orzu qiladi, o'zi biladi albatta. Ana shu daraja nasib deymiz. Eng muhimi mukofotlarning oliysi bo'lgan muxlislar e'tibori va e'tirofi suyukli bo'lish baxti sizga hamisha yor bo'lsin. Bugungi tongingiz sizga ham muborak bo'lsin, xayrli bo'lsin. Xursandman. Ezgu niyatlar qanotida Omon-omon dasturining ushbu soniga yakun yasaymiz. Yana Omon-omon kunlarda, Omon-omon dasturda diydorlashguncha. Xayr. Omon bo'ling. Omon bo'ling.